Diqqat, shoshilinch xabar. Toshkentda narx oshib ketdi. 400 va 700 dollarga ko'tarilgan. Ushbu ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'ying. Be'etibor bo'lmang. Aziz vatandoshlar, Rossiyadan Toshkentga o'z avtotrans davlat avtobuslari yo'lga qo'yilgan. Manzilingizga sog'-omon va ishonchli yetib olishingiz uchun barcha qulayliklarga ega avtobuslar sizning xizmatingizda. Ma'lumotlar uchun ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Diqqat, rossiyaliklar tufayli Toshkentda kvartira ijarasi narxi oshib ketdi. Safarbarlik tufayli Rossiyadan qochayotgan ruslarning bir qismi Toshkentga kelmoqda. Shu sababli hozirda Toshkentda bir xonali kvartirani ijaraga olish oyiga 400-700 dollarga ko'tarilgan. Ilgari narx bir necha barobar arzon edi deyiladi xabarda.